Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun ijtimoiy ta'minot huquqi fanidan yangi mavzu yoshga doir pensiyalar va nogironlik pensiyalari mavzusini ko'rib o'tamiz. Rejamiz yoshga doir pensiyalar tushunchasi, turlari va tayinlanishining umumiy asoslari. Ikkinchisi, umumiy asoslarda yoshga doir pensiya tayinlash va uning shartlari. Uchinchisi, imtiyozli shartlarda yoshga doir pensiya tayinlash asoslari. To'rtinchisi, to'liqsiz mehnat staji bilan yoshga doir pensiya tayinlash. Beshinchisi, yoshga doir pensiyalarni muddatdan oldin tayinlash. Oltinchisi, nogironlik pensiyalari tushunchasi, turlari, nogironlikni belgilash tartibi va nogironlik pensiyasi tayinlash asoslari va shartlari hisoblanadi. Pensiyaga chiqish yoshiga yetgan fuqaro belgilab qo'yilgandan erkaklar kamida 25 yil, ayollar kamida 20 yil, kamida 5 yil mehnat stajiga ega bo'lgan taqdirda ham, masalan 5 yil yoki 10 yillik ish staji bilan pensiya tayinlanishi bu yoshga doir pensiya tushunchasi qonunchiligimizga nisbatan yangi bo'lib, dastavval O'zbekiston Respublikasining fuqarolarni davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi o'sha mustaqilligimizning dastlabki yillarida, ya'ni 1993-yil 3-sentyabrda qabul qilingan qonunda muomalaga kiritilgan qarilik va yoshga doir pensiya tayinlash yoshi tushunchalari o'rtasida jiddiy tafovut bor bo'lib, bunda yoshga doir pensiya tayinlanganligi har doim ham fuqarolarning qari ekanligini anglatavermaydi. Va qonunchilikda 50 yosh, 45 yosh va hatto 40 yoshdan pensiyaga chiqish mumkinligini nazarda tutish mumkin. Vaholanki 40 yoshli yoki 50 yoshli va hatto 60 yoshli shaxsni qariya deb atash ko'pchilik hollarda g'ayrioddiy hisoblanadi. Turmush kechirish darajasining yaxshilanib borishi, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar sifatining ortib borishi tufayli o'rtacha umr kechirish yoshining uzayishi, keksalik chegarasi yanada ortishi kuzatiladi. Agar 1991-yilda onalar o'limi bilan bog'liq ko'rsatkich har 100 ming nafar ayolga nisbatan 65 dan tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunda bu ko'rsatkich 24 taga tushgan. Go'daklar o'limi 1000 nafar chaqaloqqa 35 taga to'g'ri kelgan. Hozirgi kunda esa bu 14 taga tushgan. O'tgan davr davomida yurtimizda aholining o'rtacha umr ko'rish darajasi muntazam ortib bormoqda. Har bir viloyatda buni statistik ma'lumotlarga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, bu ko'rinib turadi. Agar 1990-yilda o'rtacha umr ko'rish 67 yoshni tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib 73 yoshdan, jumladan erkaklar o'rtasida 71-72, ayollar o'rtasida 74,5 yoshga ko'paydi. Yoshga doir pensiya fuqaroning mehnat qobiliyati yo'qolishi yoki pasayishi bilan bog'lanmagan bo'lib, muayyan yoshga yetishi va qonunda nazarda tutilgan hajmdagi ish staji mavjudligi asosida butun umrga tayin etiladigan davlat ta'minot turlaridan biri hisoblanadi. Hamda bunda fuqaroning mehnatga layoqatsiz bo'lib qolgan bo'lishi lozimligi talab etilmaydi. Yoshga doir pensiya aslida fuqaroning o'tgan davrlardagi mehnat faoliyati, jamiyat boyliklari ko'payishiga qo'shgan hissasi uchun jamiyat unga beriladigan moddiy ta'minot, mamlakat milliy daromadining taqsimlanishidan iborat hisoblanadi. Hozirgi paytda amalda bo'lgan fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi hamda harbiy xizmatchilarning pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunlarga muvofiq yoshga doir pensiyalarning quyidagi turlari nazarda tutilgan. Birinchidan, umumiy asosdagi yoshga doir pensiya. Ikkinchidan, imtiyozli shartlar bilan tayinlanadigan yoshga doir pensiya. Uchinchisi, to'liqsiz ish staji bilan tayinlanadigan yoshga doir pensiya. To'rtinchisi, muddatdan oldin tayinlanadigan yoshga doir pensiya. Beshinchisi, harbiy xizmatchilarning uzoq yillik xizmat uchun pensiyalari.
ushbu pensiyalar umumiy mohiyatiga ega bo'lishi bilan bir qatorda bir muncha o'zga xos jihatlarga ham ega bo'lib, pensiyaga oid qonunchilik amaliyotida qo'llanilayotganda ular e'tiborga olinmog'i lozim bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 39-moddasiga ko'ra har bir fuqaro qariganda ijtimoiy ta'minot olish huquqiga ega deb ko'rsatilgan. 23-moddaga ko'ra O'zbekiston Respublikasi hududidagi chet el fuqarolarining va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquq va erkinliklari xalqaro huquq normalariga muvofiq tayinlanishi ham aytib o'tilgan. Fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 1-moddasiga esa O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ushbu qonunga nazarda tutilgan tartibda davlat tomonidan pensiya olish tayinlash huquqiga egadirlar deb ko'rsatilgan. Bunda respublika hududidan tashqarida yashab turgan O'zbekiston Respublikasining fuqarolarini, shuningdek O'zbekiston Respublikasi hududida doimiy istiqomat qiluvchi chet el fuqarolari va fuqaroligi yo'q shaxslarni pensiya bilan tayinlash davlatlararo bitimlar, shartnomalar asosida amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasida doimiy yashab turgan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar bashart davlatlararo bitimlar, shartnomalarda o'zgacha qoidalar nazarda tutilmagan bo'lsa, albatta bu narsa amalga oshiriladi. Demak, O'zbekiston fuqarolari bilan teng ravishda pensiya olish huquqiga egadirlar. Ya'ni O'zbekiston hududida doimiy yashab turgan fuqaroligi bo'lmagan fuqarolar ham pensiya olish huquqiga ega. Ish stajiga ega bo'lmagan fuqarolar va ularning oilalari qonunga binoan davlat pensiyalari olish huquqiga ham qonunga binoan huquqqa ega emaslar. Ularning ijtimoiy ta'minlash tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilab qo'yilgan. Demak, korxona va tashkilotlarda yo'llanma mehnat shartnomasi tuzib ishlagan yoki bo'lmasa boshqacha tarzda ijtimoiy foydali faoliyat, jamoat xo'jaligi, shirkat xo'jaligi, fermer dehqon xo'jaligi yoki yakka tartibda tadbirkor sifatida ishlagan erkin dehqon xo'jaligi kooperativlar a'zosi sifatida yakka tartibda tadbirkorlik sifatida ishlagan deymiz bo'lsa, shu ishlar bilan shug'ullangan bo'lsa, shunday shaxslar basharti ular uchun ish beruvchilar tomonidan budjetdan tashqari pensiya jamg'armasida davlat ijtimoiy sug'urta badallari to'lab kelingan bo'lsagina yoshga doir pensiya olishga haqli bo'ladilar. Basharti ish beruvchining aybi bilan ma'lum bir sabablarga ko'ra sug'urta badallari to'lamagan bo'lsa-da, O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 283-moddasida xodimlarning yoshga doir pensiyalarini va boshqa pensiyalarni olish huquqlari kafolatlantirilishi ko'rsatib qo'yilgan. Faoliyatning muayyan turlari bilan mashg'ul bo'lgan shaxslar, masalan, harbiy xizmatchilar, ichki ishlar organi xodimlari, boshqa ba'zi davlat xizmatchilari, ular uchun budjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga sug'urta sug'urta badallari to'lanmaganligidan qat'iy nazar umumiy asoslarda yoshga doir pensiya olish huquqiga ega ekanliklari belgilab qo'yilgan. O'zbekiston hududidan tashqarida yashaydigan fuqarolar pensiya ta'minoti masalalari umumiy qoidaga ko'ra ular yashayotgan mamlakatning milliy qonunchiligi bilan tartibga solinadi. Fuqarolarni pensiya ta'minoti sohasida ikki tomonlama va ko'p tomonlama davlatlararo yoki hukumatlararo xalqaro shartnomalar tuzilishi yo'li bilan o'zaro hamkorlik amalga oshiriladi. Ushbu asosda bir davlat fuqarolarni boshqa bir davlatda ijtimoiy himoyalash, shu jumladan yoshga doir pensiyalar bilan ta'minlash amalga oshiriladi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasining bir qator davlatlar bilan ikki tomonlama, ko'p tomonlama ahdlashuvlari mavjud bo'lib, bu narsa amal qilinib kelinmoqda. Fuqarolarda pensiya olish huquqi paydo bo'lganda, muayyan yoshga yetgan yoki ish stajiga ega bo'lganda istagan paytda pensiya tayinlanishini so'rab murojaat qilish huquqi berilgan. Yoki bu huquqdan voz kechganlari holda o'zlari xohlagan vaqtgacha mehnat faoliyatlarini davom ettirishlari ham mumkin. Fuqaro qonunga ko'ra bir necha
pensiya turini olishga ayni paytda haqli bo'lib qolgan taqdirda, masalan, nogironlik pensiyasi yoki uzoq yillik xizmat pensiyasini olib kelgan shaxs qarilik pensiyasini olish yoshiga yetsa, bu pensiyalardan faqat bittasini olishga haqli bo'ladi va pensiya turini tanlash huquqi fuqaroga berilgan. Fuqarolarning davlat pensiya va ta'minoti to'g'risidagi qonunning 7-moddasida ham yoshga doir pensiya olish huquqiga erkaklar 60 yoshga to'lganda va ish stajlari kamida 25 yil bo'lgan taqdirda, ayollar 55 yoshga to'lganda va ish stajlari kamida 20 yil bo'lgan taqdirga ega bo'ladilar. Yoshga doir pensiya tayinlash paytida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 37-moddasida sanab ko'rsatilgan barcha faoliyat turlari mehnat stajiga qo'shib hisoblanadi. Ammo bunda haqiqiy ishlagan davrga ko'ra hisoblanadigan mehnat staji bilan shartli ravishda e'tiborga olinadigan mehnat staji bolalar parvarishi bilan mashg'ul bo'lgan davr yoki amalda ishlamagan bo'lsa-da qonun hujjatlariga ko'ra ish stajiga qo'shib hisoblanadigan boshqa davrlar o'rtasidagi o'zaro nisbat nazarda tutib qo'yilgan. Xullas, fuqarolarga umumiy asoslarda yoshga doir pensiya tayinlanishining asosiy shartlari va bunday huquq yuzaga kelishiga sabab bo'ladigan yuridik fakt bo'lib quyidagilar sanalishi mumkin. Bu birinchisi fuqarolarning belgilangan yoshga yetganligi, ikkinchisi muayyan hajmdagi ish stajiga ega ekanligi, uchinchisi fuqarolarni yoshga doir pensiya tayinlashlikni so'rab ariza bilan murojaat qilishi hisoblanadi. Endi imtiyozli shartlarda yoshga doir pensiya tayinlash qanday amalga oshiriladi? Qonun hujjatlarida fuqarolarga ularning kasbi, mehnat sharoitlarining xususiyatlari va boshqa omillar e'tiborga olinganligi holda odatdagidan afzalroq shartlarda yoshga doir pensiya tayinlash nazarda tutilgan. Bunda imtiyozli shartlarda yoshga doir pensiya tayinlanishi aslida shaxs noqulay, zararli yoki ruhiy, fiziologik jihatdan tang sharoitlarda ishlaganligi, shu orqali o'z sog'ligi va hayotini xavf ostida qoldirganligi holda jamiyatga ko'proq foyda keltirishi faoliyat turi bilan shug'ullanuvchi uchun jamiyat tomonidan tovon to'lanishidan iboratdir. Bunda fuqaro yoshga doir pensiyaga chiqish paytida quyidagi imtiyozlarni qo'lga kiritishi mumkin. Birinchidan, pensiyaga chiqish uchun belgilangan yoshning odatdagidan kamroq belgilanganligi. Ikkinchidan, talab etiladigan kamroq mehnat stajiga ega bo'lgan hollarda ham pensiya tayinlanishi mumkin. Uchinchi, pensiya miqdorini hisoblash paytida afzallik berilishi. To'rtinchi, pensioner ishni davom ettirgan taqdirda ham afzallik berilishi mumkin. Shunday qilib, demak, fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 9-moddasida nazarda tutilgan bo'lib, bu holatlar unga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tasdiqlaydigan ro'yxatiga muvofiq fuqarolarning ayrim toifalari imtiyozli shartlarda pensiya olish huquqiga egadirlar. Jumladan, fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 10-moddasida hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1994-yil 12-maydagi 250-sonli qarori bilan tasdiqlangan imtiyozli shartlarda pensiyaga chiqish huquqini beruvchi ishlab chiqarishlar, muassasalar, ishlar, kasblar, lavozimlar va ko'rsatkichlarning 1-sonli ro'yxatga ko'ra yoshidan qat'iy nazar quyidagilar imtiyozli pensiya olish huquqiga egadirlar. Bular kon san'atdagi yetakchi kasb egalari bo'lgan xodimlar, ular ana shu ishlarga kamida 20 yil ishlagan bo'lsalar, ikkinchisi bevosita yer osti va ochiq kon ishlarida, ko'mir, madanlar va boshqa foydali qazilmalarni qazib olishda, shaxtalar va konlar qurilishda to'liq ish kun davomida band bo'lgan xodimlar hisoblanadi. Ular ana shu ishlarda kamida 25 yil ishlagan bo'lsalar, uchuvchilar, ular xizmat qilgan korxonalar, muassasalar va tashkilotlarning idoraviy bo'ysunuvidan qat'iy nazar belgilangan xizmat muddatini ana shu lavozimlarda erkaklar kamida 25 yil, ayollar kamida 20 yil ishlagan bo'lsalar, yuqorida qayd etilgan xodimlar salomatligiga ko'ra uchish ishlaridan bo'shatilgan taqdirda o'sha samolyotda belgilangan xizmat muddati erkaklar kamida 20 yil, ayollar kamida 15 yil
ado etgan bo'lsalar, demak ularga imtiyozli shartda nima qilinadi? Pensiyaga chiqarish huquqi beriladi. Shu bilan birga teatrlar va boshqa teatr tomosha korxonalarini artistlarning ayrim toifalari ijodiy ish staji kamida 20 yil bo'lganda, ijodiy ish staji kamida 25 yil bo'lganda, ijodiy ish staji kamida 30 yil bo'lganda, endi bu qonunda ko'rsatilgan tartibda amalga oshiriladi. Bularga ham ana shunday imtiyozli nimalar pensiyaga chiqarish huquqi beriladi. Fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 11-moddasiga hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 94-yil 12-maydagi 250-sonli qarori bilan tasdiqlangan imtiyozli shartlarda pensiyaga chiqish huquqini beruvchi ishlab chiqarishlar, muassasalar, ishlar, kasblar, lavozimlar va ko'rsatkichlarning 2-sonli ro'yxatiga ko'ra oxirgi ish joyidan qat'iy nazar quyidagilar belgilangan yoshni 10 yilga qisqartirilgan holda pensiya olish huquqiga ega bo'ladilar. Bular kimlar? Bular yer osti ishlarida mehnat sharoiti o'ta zararli va o'ta og'ir ishlarga to'liq ish kun davomida band bo'lgan xodimlar. Shu bilan birga erkaklar ish staji kamida 20 yil bo'lgan, bundan kamida 10 yil ko'rsatib o'tilgan ishlarda to'g'ri kelgan taqdirda, ayollar ish staji 15 yil bo'lgan, bundan kamida 7 yil yoki 7 yil 6 oy ko'rsatib o'tilgan ishlarga to'g'ri kelgan taqdirda, yer osti ishlaridagi mehnat staji erkaklarga 10 yildan kam va ayollarda 7 yil 6 oydan kam bo'lgan hollarda xodimlarga bu ishlarga har bir to'liq yil uchun ushbu qonunning 7-moddasiga nazarda tutilgan pensiya yoshi 1 yilga qisqartiriladi. Fuqarolarning pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonuni 12-moddasiga hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1994-yil 12-maydagi 250-sonli qarori bilan tasdiqlangan imtiyozli shartlarda pensiyaga chiqish huquqini beruvchi ishlab chiqarishlar, muassasalar, ishlar, kasblar, lavozimlar va ko'rsatkichlarning 3-sonli ro'yxatiga ko'ra oxirgi ish joyidan qat'iy nazar quyidagilar 5 yilga qisqartirilgan holda pensiya olish huquqiga ega bo'ladilar. Bular kimlar? Bular urush nogironlari, mehnat sharoiti zararli va og'ir sharoitlarda to'liq ish kunini amalga oshirgan kishilar hisoblanadi. Ana shularga asosan imtiyozli tarzda pensiyaga chiqish huquqi beriladi va boshqalarga. Xo'sh, erkaklar aytib o'tishimiz kerak yana to'liqsiz mehnat staji bilan yoshga doir pensiya tayinlash qanday amalga oshiriladi? Bunday holda fuqarolarga mavjud mehnat stajiga mutanosib ravishda va to'liq pensiyaning taqdim etilgan mavjud mehnat stajiga mos keluvchi hajmda to'liq bo'lmagan yoshga doir pensiya tayinlanishi mumkin. Bunday pensiyani hisoblab chiqarish qoidalari, pensiyaning eng kam miqdori va boshqa masalalar amaldagi qonun hujjatlariga muvofiq tarzda hisoblanadi. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi pensiyalarga doir staj munosib miqdorda tayinlanadi. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi pensiyalar yoshga doir pensiyalar uchun eng kam oylik ish haqining 50% dan kam bo'lmasligi lozim. Oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlarida, aspiranturada, ya'ni doktoranturada va klinik ordinaturada kunduzgi o'qish, shu jumladan chet elda o'qish davri, onaning go'daklik yoshidagi parvarishlagan vaqti, ofitserlar tarkibidan bo'lgan shaxslarning, praporshiklarning, minchminlarning va muddatdan tashqari harbiy xizmatchilarning xotinlari ularni ishga joylashtirish imkoniyati bo'lmagan joylarda erlari bilan yashagan vaqti, O'zbekiston Respublikasi muassasalari va xalqaro tashkilotlar xodimlari xotinlarning chet elga bo'lgan vaqti ham
shunga kiradi. Lekin 10 yildan oshmagan davr hisoblanadi. Yoshga doir pensiyalarni muddatdan oldin tayinlash qanday amalga oshiriladi? Bunda asosan mehnat shartnomasining ish beruvchi tashabbusiga ko'ra va xodimga bog'liq bo'lmagan hamda u aybdor bo'lmagan tarzda bekor bo'lishi chog'ida qonun ishdan bo'shatilgan xodimga qo'shimcha kafolat va imtiyozlar beradi. Muddatdan avval pensiyaga chiqish ana shunday imtiyozlardan sanaladi. Fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risida qonunning 14-moddasida ko'rsatilgan. Unga ko'ra texnologiyadagi ishlab chiqarish va mehnat tashkil etishdagi o'zgarishlar, xodimlar soni yoki ish xususiyatining o'zgarishiga olib kelgan ishlar hajmining qisqarganligi yoxud korxonaning tugatilganligi munosabati bilan ishdan ozod etilgan va ishsiz deb e'tirof etilgan shaxslar, bu erkaklar 58 yoshga to'lganda va ish staji kamida 25 yil bo'lgan taqdirda, ayollar 53 yoshga to'lganda va ish staji kamida 20 yil bo'lgan taqdirda pensiya olish huquqiga ega bo'ladilar. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan 1999-yil 7-yanvarda 588-son bilan davlat ro'yxatida olingan alohida asoslarga ko'ra mehnat shartnomasini bekor qilinganda ishdan bo'shatilgan xodimlarga muddatdan oldin pensiya tayinlash tartibi to'g'risidagi yo'riqnomaga ko'ra muddatdan oldin yoshga doir pensiya texnologiyadagi ishlab chiqarish va mehnatni tashkil etishdagi o'zgarishlar, ish xususiyatlarining o'zgarishiga olib kelgan ishlar, hajmining qisqarganligi yoxud korxonaning tugatilgan munosabati bilan ishdan ozod etilgan va tuman bandlikka ko'maklashuvchi markazi keyingi o'rinlarda o'sha bandlikka ko'maklashuvchi markaz tomonidan belgilangan tartibda ishsiz deb e'tirof etilgan vaqtda unga imtiyozli tarzda pensiya chiqish huquqi beriladi yoki pensiya tayinlanadi. Pensiya yoshi arafasidagi fuqarolarga muddatdan oldin pensiya, erkaklarga ish staji 25 yilni aytdik, ayollarga esa 20 yil bo'lishi kerak hisoblanadi. Xullas, pensiyani olayotgan fuqarolar umumiy asoslarda pensiya olish yoshiga erkaklar 60 yoshga, ayollar 55 yoshga yetgunga qadar ishga kirgan hollarda muddatdan oldin pensiya to'lash to'xtatiladi. Mehnat shartnomasi boshqa sabablarga ko'ra bekor qilinsa, muddatdan oldin pensiya qayta tayinlanmaydi va avval tayinlangan pensiya to'lovi ham tiklanmaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.